Журналист. Ah, на ел. Сайт, чемпионат.
Kaba, Kaliga, Harakatini Kur. Turon jamoasi tarkibida o'zgarish. Ko'rib turgan arzda avvalambor muxlislar kirish yangilik bo'ldi. Qiyin o'yin bo'lib ko'rindi bugun arzda. Sekin sekin xudo xohlasa formaga yana tushyapmiz qayta. Xudo xohlasa keyingi o'yinlar muxlislar bilan chiroyli. Bir muddat zaxirada qoldingiz biroz. Bu o'sha formangiz bilan bog'liqmi, sport formasi bilan? Yo'q, endi bu yerda baribir konkurensiya degan narsa bor futbolda. Rahmat. Assalomu alaykum. Sizga qizil kartochka nima uchun ko'rsatildi? Payqamay qoldik. Bilmayman, ko'rmadingman, bilsam, ko'rmadim, yoki gapirtirsin, beraver. Yo'qa Assalomu alaykum. O'yindan keyingi matbuot anjumani 4 nafar jurnalist. 3 ta yig'ilib, nima bo'lganini eshitmaysiz kerak.